لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال. بس مسلمان قشان يكسرانس بس مسلمان لانك جامعات قشان يكسرانس قشان يكبس الله نين كتابدان أولنجان أصل ölçabilan hayatımızı ölçüştü başına gelmesin. Ortamızdaki münasebetlerini doğru noto'liligi ölçüyedigen ölçü Kur'an'la olingan bo'lsa. Birimizga ikkinchimiz baho berayotganimizda mana mendan afzal, mana mendan baland deyishlik kitob bo'yicha bo'lganda. Dunyo bo'yicha emas. Dinsizlarga bergan ölçü bilan bir-birimizga baho berayotgan bo'lsak biz hech qachon o'smaymiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarini aynan shu yo'sinda tarbiya qilgan. Abu Bakr Qurashiy Bilal Habashi o'tiravergan bir majlisda, bu quldan chiqqan edi, mana shu Abu Bakr ozod qilgan edi. Ammo bir-birini o'rtasidagi aloqa iymoniy aloqa edi. Birini ikkinchisidan afzaldagi pul bilan emas edi, nasab bilan emas edi, iymon bilan, amal bilan, taqvo bilan edi. Shu o'lchovlarga qaytsak biz ham yuksalamiz birodarlar. Rangi, shakli, qaddi-qomati, yashagan yeri, qiladigan ishi, ota-onasi haqqi bilan ota-onasiga qarab turib, bular birini ikkinchisidan afzal bilmas edi. Bizi ham birodarlar qilayotgan ishlarimiz, aytayotgan gaplarimiz, hazillarimiz va dindan tashqari bo'lgan o'lchovlarni o'lchov qilib olayotgan bo'lsak, bizda ham hali johiliyatdan bor ekan. Bu narsa musulmonga to'g'ri kelmaydi. Biz musulmonlarning o'lchovi, miqyosimiz taqvo, ilm va amal. Arabni ajamdan afzalligi yo'q, magar taqvo bilan. Inna akramakum indallohi atqakum. Albatta sizlarning Alloh nazridagi eng hurmatli rog'ingiz taqvodorroq.